Afterski proyekt asosida ta'mirlangan uyimizni bugun sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz. Bu uyimiz Toshkent tumani Hoji Ota mahallasida joylashgan. Orientirimiz 3Qahramon postidan 5.5 km kirganda bo'ldi. Uyimiz 5 sotix, 5 ta xona va 1 ta holdan iborat. Hozir men sizlarga kiruvchidan boshlab bitta tushuntirib o'taman. Bu yerda kiruvch darvoza xonamizda joylashgan 2 ta mashina bemalol sig'adi. Bu yerda bo'lsa paradning eshigimizda joylashgan. Bu eshikdan kirishimiz bilan o'ng tomonda letnik kuxna uyimizda joylashgan. Binoyimizda 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan, uyimizning fasadi va devorlariga chiroyli qilib travertin sepilgan. Binoyimizga kirib ketishimizdan ikkita chetida bo'lsa azgincha yeri bor, joy egalari tomonidan zelenoy zona qilib beriladi yoki o'zingizlarning xohishingizga qarab basseyn qo'ysangiz ham bo'ladi. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlar bor. Kanalizatsiyani o'rniga bo'lsa ikkita kolodets qilingan. Uyimizning oshxonasi va sanuzellariga alohida qilingan. Uyimizning tom qismi ham juda ham sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Bu binoyimizning o'ng tomonida hovlimizning sanuzeliga o'tib ketsa bo'ladi. Bu yerda ham zelenoy zonaga joy ajratilgan. Juda ham bahavo joylar bemalol kelib ko'rib, o'zingizlar guvohi bo'lishingiz ham mumkin. Hozir endi binoyimizning ichiga kirib, xonalarini sizlarga ko'rsatib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda hol joylashgan. Oila davrasida televizor ko'rib dam oladigan divanli zona qo'ysangiz bo'ladi. Uyimiz afterski proyekt asosida ta'mirlangan. Devorlarimizga sifatli mo'yishiy aboy ishlatilgan. Hamma xonalarimiz razdelni ko'rib turganingizdek, xov yoki koridor orqali kiriladi. Uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonda bitta kichkina koridorimizni ham ko'rishingiz mumkin. O'ng tomonda bo'lsa spalniyamiz joylashgan. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, xol, oshxona, sanuzel va koridorlarimizda kafel qilingan va 100% tepli pol qilingan. Bu uyimizda hech kim yashamagan yangi qurilgan uy. Bu yerda bitta sanuzelimiz joylashgan. Hamma xonalarimizga sifatli eshiklar o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa detskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamiz orqali orqa hovliga o'tib ketsa bo'ladi. Atelya mashinaqa orqa hovli qilingan, havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan, sushka yoki kurilka qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Yana bitta xonadan bu orqa hovlimizga o'tsa bo'ladi. Bu orqa hovlimizda bo'lsa uyimizning kotelnisi joylashgan. Bu kotelimiz dux kontrni kotel, bu yerda ariston, nasos va bochkani ham ko'rishingiz mumkin. Bu bochkamiz nobodo suv o'chib qolgan taqdirda bochkamizdagi suv zapasda bo'lishi uchun qilingan. Suvdan umuman muammo yo'q. Bu yerda ham detskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning oynasi orqa hovliga qaragan. Bu yerda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Hovliga qaragan oynalarimizga mana shunaqa panorama romlar o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa zal joylashgan. Bu xonamizga ham mana shunaqa panorama rom o'rnatilgan, ko'rib turganingizdek. Bu xonamizning patolog qismiga bo'lsa, natijnoy patolog ham ishlatilgan. Bu yerda ham bitta kichkina koridor ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Hozir ko'rsatib o'tganimdek, bu xonamizdan ham orqa hovliga chiqib ketsa bo'ladi. Bu xonamizning o'zini sanuzeli ham bor. Bu sanuzelimizga chiroyli qilib kafel qilib qo'yilgan. Hamma sanuzellarimizga joy egalari tomonidan sanuzel jihozlari olib beriladi.
Juda ham fayzli xonadon hammamizga nasib qilsin, mana shunaqa chiroyli va yangi uylarda yashash. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Hozir ko'chaga chiqib, mahallamizni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu yerda uyimizdan tashqarisidan ham bitta ko'rinish, uyimizdan tashqarisiga ham bitta mashina qo'ysanglar bo'ladi. Uyimiz atrofida maktab, bog'cha, supermarket, hamma sharoitlar bor. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan, 5 mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.